Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Men Zebunisa Ahmedovaman, psixoterapevt, psixiatr, psixologman, 40dan ortiq kitoblar muallifiman, psixomet psixoterapevtik ambulator davolash klinikasining rahbariman. Hurmatli aziz suhbatdoshim, bizning yaqinlarimizning sog'ligi bizning ham bir ichki dardimiz, ichki bir ularga bo'lgan rahmimizdir. Ammo o'sha yaqinlarimiz ichida oshqozon nevrozi degan holat bormi degan savolga bugun javob beramiz. Umuman olganda oshqozon kasalliklari psixosomatik kasalliklar, ya'ni nerv buzilishlari, stressli voqealarni asorati hisoblanadi. Nerv buzilishlari va stressli holatlarning asorati sifatida nevrozni oshqozon va ichaklar turi juda ham azobli, juda ham insonlarni qiynaydigan nevrozdir. O'sha gastroenterologni oldiga borib, gastroenterologni har bitta muolajalardan o'tgandan keyin oshqozoningiz soppa-sog', sizning 12 barmoqli ichaklaringiz soppa-sog', sizning barcha ichak, yo'g'on ichaklaringizda muammo yo'q degan bir yaxshi xulosani eshitamiz-u, ammo u insonni oshqozon og'riqlari, xuddi ko'chaga chiqib ketayotganda ich ketishlari, bugun bir imtihon yoki bugun bir majlis yoki bugun bir mehmon kelish kerak yoki mehmonga borish kerak, ich burab birdaniga ich ketishlari bo'lishi yoki qabziyatni bo'lib, men hech qayerga tashqariga chiqa olmayman, birovni hojatxonasiga kira olmayman degan bir qo'rqinchli gaplari u odam bilan yurganda sizga ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Hurmatli suhbatdoshim, bunday insonlar bizning atrofimizda, yaqinlarimizda, ishxonada bo'lishi mumkin va siz ularga yetkizing. Oshqozon nevrozi va 12 barmoq ichaklar nevrozi oddiy holat emas. Bu insonlarda xavotir, qo'rqinch, ich surib ketishlari, qo'rqinchli fikrlar kelganda birdaniga ich burab hojatxonaga kirib, ancha ich buruqlardan qutula olmaslik, miyadagi xavotirli fikrlar birdaniga o'sha insonni kun davomida ta'qib qilishlari ham oshqozon nevrozining bir ko'rinishidir. Yolg'onchi ko'ngillanishga, yolg'onchi qusishlarga nima deysiz? Yeb qusib tashaganlar yoki tomog'imdan ovqat o'tmaydi deb hamma masalliqlarni marlidan chiqarib, uni sovuq choydek qilib, sho'r faqat sho'r ichib yurganlarga nima deysiz? Bu insonlarning ham kardionevrozlari bor degani xulosaga kelishingiz mumkin. Ya'ni o'sha doimiy miyanida qusish holati, doimiy miyada ko'ngillanib yurish holati borligi ham haqiqiy ko'ngillanish va haqiqiy qusish yo'q joyda bir sarobdek ko'ngillanish, sarobdek qusish holatlari bo'ladi. Nima degani bu? Haqiqatdan ko'ngillanish uchun inson bir zaharli modda iste'mol qilishi kerak yoki organizmga bir og'ir infeksiya tushishi kerak. Masalan, gripp bo'lganda ko'ngillanadi yoki covid bo'lganda odamlar ko'ngillanadi. Mana organizmga toksin kirdiki ko'ngillanish bo'ldi yoki homilador bo'ldi ko'ngillanadi. Nimaga o'z-o'zidan ko'ngillanish kerak? Ana shu o'z-o'zidan hayotdagi stresslarga bog'liq ravishda ko'ngillanishi, stresslarga bog'liq ravishda o'xshish yoki kekirish yoki dispeptik o'zgarishlarni yana bir turlari qusish hamda oshqozonidagi pseudo og'riqlar, ichaklardagi pseudo buralishlar, 12 barmoq ichaklardagi o'sha yarali og'riqlar simptomlarini beruvchi og'riqlar, hamma pseudo og'riqlar bu oshqozon va 12 barmoq ichaklar nevrozi holatida bo'ladi. Hurmatli aziz suhbatdoshim, siz balkim shifokordirsiz. Siz balkim bir yaqiningiz bor, shu yaqiningiz shu narsadan qiynalayotgan bir insondirsiz. Bizga murojaat qiling. doktorzebunisa.uz sahifasiga
Instagram, Telegram, YouTube sahifalarimizga kiring. Hamda 90-39-22-89, 90-944-46-12 raqamlariga murojaat qilib, mana shu oshqozon va 12 barmoq ichaklar nevrozi holatidan chiqib ketishingiz mumkin. Bunaqa kasallarni ko'p davolaganmiz. Ana shu o'qitishlari, ko'nglanishlari, pseudo og'riqlar, oshqozonda 12 barmoq ichakda burab og'rishlar, bir daniga ich ketib qolib, yegan ovqatni qusib tashlashlarda hammasini davolashni chorasi bor. Bunda biz gipnoterapiya usulidan foydalanamiz va miyezdagi yopishib qolgan mana shu nevrozdan chiqib ketishingiz uchun hamma bilimimiz, ko'nikmamiz, tajribamiz yetarli va ishimizga javob beramiz.